Kocam çocuklarım bilen hayırlaşıp Türkiye'ye gittim. Samolyotga oturup Türkiye'ye hem yetip geldik. Ertalabdan iyi günlerdi. Sizlarga chiroyli video olmoqchidim. Ortağım menga makyaj yapıp koyupdi. Dedim de ertalabdan zavtırıkka tüştüm. Nastroyeni yok. Nima balo bu dedim de. Sug'ur kunimi kechayam shunaqa narsa berishdi deb qo'limga shartta kofem olib bundan ko'ra xonada u romantik video olaman deb xonamga yo'l oldim. Oh my god, bu xonada romantika qilish, bu ishim xato dedim-da, qo'limga kiyimimni, yelkamga ishtonimni ilib, romantika qilsa bo'ladigan joyga qarab yo'l oldim. Cho'pirga qarab, menga qarab, O'zbekistonda hamma tog'da kayib qoyapti. Bizani ham tog'ga olib bordisam, Sergelidagi hayotga o'xshab, bularni tog'iga ham domlik qurib tashlashgan ekan. Aksincha, ag'darilib tushadi. Ana nimaga zilzilada hamma domlik tushib ketgan. Manzilimizga yetib keldik, eshikni bitta ochdi, yomg'ir quyayotgan ekan. O'zbekistonda bu yomg'irga nechta sazovor dedim-da, oyog'imni qo'limga olib ichkariga kirdim. İçkariga kirsam, men bir kishi qaynoqqini pirojki sotayotgan ekan. İçide nima ish narsa yotsam, garang bu chalpak deydi menga. Ha, nima balo, restoraningiz chiqaryapsizlarmi? Mediani ichidagi nimani xamirga solsalaring, gumma bo'ladi deb tayyor biznesi o'rgatib ketdim. Jakob ichkariga kirvordim deb tashqariga chiqib romantik video oldim. Juda ham ko'pchilik shu yerda adresini so'rab yozibdi, maslahatim kelmaydilar. Sababi qog'ozda kesilgan kalbasa, pomidor, bodring hammasi 150 dollar bo'ldi. Bu turklarning choyi hamma joyda tekin ekan, lekin juda ham achchiq ekan, ichib bo'lmaydi. Shu sababdan shakarni sekin sumkaga solib, saboy aldım. Kakras hozir O'zbekistonda varini sezon boshlangan. Shakarlar ham qimmatlashib ketdi. Zavtrikimiz ham keldi. Hamma rasmga tushib videoga olish bilan ovora. Olay mana qa dedim-da, qaynoqqini menimga pirojki tiqib yeyishni boshladim. Toba bularni qorni ochmaganmi yo rasmga tushishga kelganmi deb ichimda o'zimga o'zim ham gapirib qo'ydim. Yo o'zlari mazza qilib issig'ida yemaganiga yarasha mani o'rnimdan ham turg'izib yubordi. Turib turing, shu yerda tushib olay dedi. O'tir, o'tir dedi. Mandan qolgan muzdek ovqatlarni endi mazza qilib yeyishyapti. Battar bo'larding. Rosa qorning og'riydi dedim-da, choyimni ichib qornimni silab o'tirdim. Ko'pchilikni qiziqtirayotgan savolga hozir javob beraman. O'z Turkiyaga nega bordinglar? Mana shu tepada uchayotgan o'rdak g'ozlarga ovqat berish uchun bordim deb qo'limni 2 metr qilib tepaga ko'tarib turdim. Rosa kutdim, bittasi ham kelgani yo'q. Shartta og'zimga soldim-da, yemasalaring o'zlaring bilasan. Mana sallaga dedim-da, joyimga o'tirdim. Turkiyada restoranga kirib ovqatlanib, probkada 30 minut 40 minut tursanglar qonilingni ochib qolar ekan. Restoranga boramiz deyishdi. Ay, yo'q, men bu oyoq kiyim bilan restoranga bormayman deb, men bu qora voyoqda kirib o'zimga katta 44 oyoq kiyim sotib oldim. Oyoq kiyimni bermaysanmi desam, ko'chada turibdi deydi. Voy, buni o'rab ham bermabdi dedim-da, yelkamga ortib keturdim. Kakras qaraylik, kiyimlarimga ham mos ekan. Kimgadir bu oyoq kiyim yoqqan bo'lsa, kesanglar bir chetidan razmerligiga qarab kesib beraveraman. Boya dengizi bo'yida fotosessiya, endi tomda fotosessiya. Jejon ketdi bular. Ana nimaga yozib ketyapman dedim-da, bular rasmga tushgan. Bu narsa yeb olay dedim. Voy, olmasi haqiqiy ekan deb o'rnimdan turib, mamuni ham tortib ko'rdim. Balki bu ham haqiqiydir. Ha, yo, suniy ekan, bo'lmasa degan bo'lardim. Pastga tushsam, hali ovqatimiz kelmabdi. Hech kimni nastroyenasi yo'q. Vaqtdan unumli foydalaning deb ozgina o'zimni yozga ashulamdan kuylab berdim. Haqiqiy sana chaydolari qatdi ekan. O'zbekistonga borsam aniq bu ashulam bilan to'yma-to'y yuraman.